Asfalt yo'l to'g'ri kirasiz. Shu yerdan uyga kiradigan yo'ldan o'zingizga taxlab olasizlar. Yaxshi, hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, bugungi reklamamiz yana uy joy temasi bo'ladigan bo'lsa, sizlarga чёткий место dan bir yer topdim. Bu yoq katta A380 yo'li, vokzalga поворот. Столовой bor, Javohir Jahongir. Yaxshi bilasizlar, shundan aylanib kelasizlar. Bu yoq vokzal mana. Asfalt yo'lning bo'yi, свет i bor, gazi bor, suvi bor. U narsalardan muammosi yo'q. Endi shu yerda mana tayyor. Joy salaman, xudo xohlasa, yaqin kunlarda deydigan bo'lsanglar, endi shu videoni ana shu insonlarga yuborib qo'yasizlar. Fundamenti bitib turibdi. Hamma narsasi tayyor. Основной dokumenti bor. U taraflardan muammosi yo'q. 3 sotik, 3 sotik dokument. Uyining oldini. Endi shu yerdan o'zine yo'l uzatib olsa da bo'ladi. Uyini kiradigan etib, muammosi yo'q u taraflaridan. Самое главное, место законный yerda. Alt tarafida o'zining atizi bor, gazi bor, suvi bor, tog'i bor, Wi-Fi bor, основной internet, muammosi yo'q. Chegarasi ana shu fundamentning o'zining qirasi, bu yoq сосед qo'ngshiniki, bu yoq ham kelasizlar mana endi shu fundament bu yoq cheti. O'rtaliq ana shu chegara uchun забор etib olaverasizlar, o'rtaliq tayyor mana. Kiradigan ayvoncha, koridori, bir xati, кухня si, banyasi, mehmonxonasi, yana mehmonxonasi ana shu orqa tarafida o'zining yeri, o'zining to'g'risidan 3 sotikka qancha mil yer kiradigan bo'lsa, ana shu yerdan o'zining territoriyasini ega. Кухня si bor mana, hamma narsa, короче, planli ishlatilgan. Ekranda telefon nomer, резко shu gruppalarga, yor do'stlarga hammaga tashlab qo'yasizlar, sebab joy salaman, balama, aqtig'ima deb joy o'rni izlab yurganlarga yana sizlarga eng dahshat yerdan, eng zo'r yerdan, xudo xohlasa, место. U darajada bahasi ham qimmat emas. Ekranda telefon etasizlar, o'zi bilan прямо iya bilan so'zlashib, bahosini tortishib, baho degan aytilaveradi, kelishib olaverasizlar. Уже adresni tushundinglar, bu yoq taraf уже Javohir Jahongir столовой bor, vokzal tarafga поворот, ina vokzal, tog'i, yana aytaman, gazi, свет i, Wi-Fi, u narsalardan muammosi yo'q. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu videoni yana aytganday, joy o'rin, место izlab yurganlarga tashlab qo'yaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.